Haqiqatan ham Qo'shma Shtatlarda yaqin tarixda temperatura bunchalik manfiy ko'rsatkichda kuzatilmagan edi. Mana bugun ham bir necha shtatlarda hayot to'xtab qolgandek, universitetlar, maktablar yopilgan. Endi poytaxt Vashingtonda hammasi joyida. Ertalab mana -16 edi. Hozir ayni damda mana siz bilan gaplashayotganimda -4-5 orasida. Qo'shni Virginia va Maryland shtatlarida maktablar bugun kechroq ochilgan. Qizig'i gap qorda emas. Odatda qalin qor yoqqanida Amerikada davlat idoralari ham yopiladi va ehtiyotkorlik chorasi sifatida maktablar, boshlang'ich maktablar, o'rta maktablar, yuqori sinf o'quvchilari masalan o'qishga bormaydi, o'quv dargohlariga bu ta'sir qiladi va shimoliy shtatlarda, ya'ni o'sha Kanada bilan chegaradosh shtatlarda, Ohiodan boshlab Indiana, Illinois, Minnesota, Wisconsin, Iowa kabi shtatlarda odamlar soqqancha o'rganib qolgan, ya'ni qahraton qishda maktablar, deylik, ish joylari yopilmay ham faoliyatini davom ettiraveradi. Lekin mana kecha Minnesota shtatida havo harorati -51-55 darajaga tushib ketgan edi va bu albatta turmushga, kundalik hayotga qattiq ta'sir qildi. Mana oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, Qo'shma Shtatlarda 15 nafarga yaqin odam aynan sovuq havodan jon bergan, kimdir qarovsiz qolgan, kimdir yo'l halokatiga uchragan, kimningdir yashaydigan joyda elektr toki yoki gaz yaxshi ishlamagan. Endi bular albatta hammasi ofatlar, tabiiy ofatlar va ayrim hollar hamon tekshirilmoqda. Endi bizdan masalan vatandoshlar ahvoli qanday deb so'rashadi. Ko'pincha mana ijtimoiy tarmoqlarda ham shunga urg'u berilyapti. Endi ob-havo sizning qayerdan kelganingizni tanlamaydi. Qay millat vakili, qay irq vakili, qay din vakili bo'lishingizdan qat'iy nazar, havoga moslashishga majburmiz ona tabiatning shart sharoitiga va bilamiz, masalan, Illinois shtatida ko'plab o'zbeklar yashaydi, Minnesotada ham o'zbeklar ko'p, Michigan shtatida, Ohio shtatida, shimoliy shaharlarda ham ko'plab vatandoshlar yashashadi va ular aksariyat hollarda sovuq havoga, qishning qahratoniga moslashib ketishgan va albatta o'sha yerdagi boshqa aholi singari ular ham mana shunday qattiq sovuqdan aziyat chekayotgan bo'lishi mumkin, lekin mana biz bilan gaplashganlarga ko'ra unday bir qattiq zarar ko'rganlar yo'q va ular o'z taassurotlarini, o'zlarining hozirgi hayotlarini videolarda va suratlarda mana ijtimoiy tarmoqlarga ham joylab borishyapti. Odatda vatandoshlar oddiy amerikaliklarni mazax qilishadi, amerikaliklar darrov sovuqdan, qordan vahima qilishadi deb, lekin sovuq joylarda yashashni boshlasangiz albatta moslashasiz va nima uchun amerikaliklar bunchalik ehtiyotkor ekanini ham tushunasiz. Lekin kecha ayrim shtatlarning rahbarlari chiqib, nega biz bu qadar nozikmiz va tabiatning sharoitiga ko'nikishga qiynalamiz degan gaplarni aytdi va endi prezident Tramp Twitter orqali va boshqa yo'llar bilan global iqlimda isish yuz berayotgani, global iqlimdagi salbiy o'zgarishlarga kinoya bilan qaraydi va mana kecha va bugun ham sovuqqa qarab, qani mana ob-havo dunyoda isib boryapti deyapmiz, nimadan vahima qilyapmiz, ob-havo bilan bog'liq muammolarni chetga surish kerak, global iqlim bilan bog'liq masalalar aslida muammolar emas degan gaplarni eslatib turibdi. Umuman olganda Amerika jamiyati global iqlimdagi o'zgarishlar haqida ikkiga bo'lingan, kimdir haqiqatdan xavotirda va biz o'sha choralar ko'rishimiz kerak global isishga qarshi desa, respublikachilar, umuman konservatorlar yo'q, bu borada vahimaga hojat yo'q, hammasi joyida, iqlimdagi o'zgarishlarning hammasi tabiiy va u qadar ehtiyotkorlik choralari shart emas deyishadi. Lekin bugun masalan agar o'sha sovuqdan jon bergan 15 ga yaqin insonning oila a'zosi bo'lsangiz, albatta qayg'uli kun. Endi sovuq, bu sovuq unga chidamasdan iloj yo'q. Vashingtonda ayni damda yomon emas, ya'ni bir necha daqiqa mana shunday holatda turish mumkin, qimirlamay deylik bir joydan ikkinchi joyga. Lekin Illinois shtatida va Minnesota shtatlarida sovuq suvni agar havoga sochsangiz, yerga tushgani uchun muzlab qolayotgan edi. Hozir ham mana bu hovuz masalan muzlab qolgan va ko'plab joylarda mana shunday holatlarga guvoh bo'lasiz.